Sizni bobongiz, mana bizni bobomiz. Mana shu Qo'qon shariflardan Madinai Munavvaralarga safar qilgan Abdussamad bobomiz. Murattab shogirdlari 500 dan oshib ketgan ekan. Vaqti soatlari kelib 80 dan oshib Baqiyga ko'miladilar va oradan roppa-rosa 3 yil o'tdi. 3 yil o'tgandan keyin bir kuni o'sha Baqiy qabristoni mutasaddilaridan bizga telefon kelyapti. "Ey, falonchimisiz?" "Ha, falonchimiz." "Unda sizni mana bu idoramizga taklif qilamiz, keling." Idoraga borsak, labay, sizni bobongiz 3 yil oldin, ismlari Abdusamad qori, ha, shunday. U kishi vafot qilgandilar, ha, xuddi shunday. Sijillat deyiladi, o'sha arxiv qilib tikib qo'yilar ekan. Qabriston, o'sha Baqiyga kirdik, aynan Abdusamad hoji dadamizni qabrlari ochilib qo'yilgan ekan. Ko'rsatdilar. Ko'ring. Shu kishi sizni bobongizmi? Bobosini mana sizni biz ko'rib turgandek ko'ribdi. 3 yil oldin dafn qilingan. Bobom deydilar, hozir ko'milganda yotibdilar deydilar. Biz o'zimiz hayratda qotib qoldik. Ko'rdingizmi debdilar. Ha. Bobongizni mana shu qabrda sog'lom yotganliklarini ko'ring. Dedilar, biz endi bu kishini qabrini ochib endi boshqatdan yangi jasad ko'mmaymiz. Baqiyda shunday ekanda. Har bilib qoling yoshlar, har 3 yilda Baqiyni qonuni bir qabrni ochilar ekan. Yerga yem bo'lgandan keyin o'rniga boshqa jasad qo'yilar ekan. Aytyaptilar, ko'rdingizmi bobongizni? Ha, endi bu kishini yoniga boshqa odam qo'yilmaydi. Siz shunga guvoh bo'ling. Bobongiz solih inson bo'lgan ekanlar. Deyaptilar avvaliga. Ko'mayaptilar, ketyaptilar. Bular endi ha, bobomiz shunaqangi bir solih inson edilar-da. Hofizi kalomulloh edilar-da. Qori edilar-da. Asllari qayerdan ekan? Qo'qondan edi debdilar. Keyin yana deydilar. Yana roppa-rosa 3 yil o'tdi. Necha yil bo'ldi? 6 yil bo'ldi. 6 yil to'lgandan keyin bizga yana telefon kelyapti. Abdusamad hoji dadani avlodi, sulolasi. Endi bu gal jamoatingiz bilan keling debdilar. Bitta ikkitangiz emas, jamoatingiz bilan keling. Kim bor bu kishini sulolasidan? Olib keling. O'g'illar, nabiralar biz bordik deydilar. Bordik, ana o'sha holat 3 yil avval bo'lgan holat endi 6 yil bo'ldi. Ochib bizga ko'rsatyaptilar. Yana 3 yil kelganligi uchun bugun yana ochildilar. Qarang. Shu sizni bobongizmi? Ko'rdik. 3 yil avval qanday ko'rgan bo'lsak, o'sha holatda, shu holatda turibdilar.